Voy, opajonlar, hozirgina свежий kelgan ustimga ko'ylakni qaranglar, hozir kelib qoldi. To'g'risini aytaman, hijimiga ham qaramay kiyib oldim mana, chunki hozir свежий gina keldi. Sizlarga ham ko'rsatay dedim. Mana shunaqa необычный расцветка da judayam ajoyib tikilgan ko'ylagimizni narximi турецкий belmandoli materialdan tikilgan, narxini oxirida aytib o'taman. Judayam необычный, keng keng turadigan mana bu fasonni qaranglar, orqalarida ham mana shunaqa naqshlari bor. Размер i 48 dan 58 gacha tikilgan, judayam необычный fason. Kiysanglar bittagina bo'lasizlar, qolasizlar. Ketdi, yaqinroqdan расцветка larni ko'rsatib o'taman. Ko'ryapsizlar, judayam chiroyli, rangi rangiga mos, gullari yozgi iforini berguvchi mana bu kamarlarni qaranglar chiroyliligini. Narxi attigi 190 mingdan, opalar. Materiali турецкий belmandodan tikilgan, размер 48 58.